Uyghur ata-anla yig'ib olish lagerlarga qamalgandan keyin ularning farzandlari atrofi temir simliq tamna bilan o'ralgan va o'z tilida so'zlash cheklangan atalmish maktablarga qamalgan. Zimiston qish to'ri bunodan burunmi 1 milliondan ortiq musulmonning xitoycha o'rganishga hamda yig'ib olish lagerlarida siyosiy va ideologiyalik tarbiyaga majburlanayotganligi haqida xabar bergan edi. Mahbuslarning farzandlari Xitoy maktablarida va butunlay xitoylashtirilgan bir muhitda tamamen xitoycha o'lchamda tarbiyalanmoqda. Dunyoning har qaysi joylarida Noruz bayram bilan birga Uyg'ur madaniyatini tanishtirish faoliyatlari davomlashmoqda. Germaniyaning Myunxen va Turkiyaning Istanbul shaharlarida Noruz faoliyati o'tkazgan Uyg'urlar Uyg'ur urfi odatlari va madaniyatini tanishtirdi. Yana bir tarafdan Sharq Turkiston yangi nasl harakatining raisi Abdusalom Taklamakan Sultan Gazi'da o'tkazilgan Mazlumning ovozi bo'l nomli yig'iniga qatnashib, Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyatini tanishtirdi. Rasmiy ziyoratda bo'lish uchun Italiyaga kelgan Xitoy davlat raisi Xi Jinping va hamrohligidagi yuqori darajali hay'at Rim hukumatı bilan iqtisodni asos qilgan bir qator kelishimlarga imzo qo'ydi. Amerika va Yevropa ittifoqining Beijing bilan bo'lgan kelishimlarga bo'lgan noroziligi pisand qilmagan Italiya hukumatı bir balvoq bir yo'l ramkasi ichida Xitoy bilan bo'lgan hamkorlikni tashabbus qiladigan yaxshi niyat kelishimini imzoladi. Belgiya poytaxti Brusselda nurg'ulg'on ommaviy tashkilotlarning birlikda uyushtirishi bilan irqchilik va kamsitishga qarshi namoyish o'tkazildi. Bu namoyishni siyosiy partiyalar va nurg'un ommaviy tashkilotlar qo'llagan bo'lib, shimoli poyiz vokzali oldida jam bo'lgan minglab kishi top musobaqasi maydoniga yugurdi. Faoliyatda irqchilik va chatalliklarga qilingan kamsitish tanqid qilindi. Afrikaning sharqi janubidagi Mozambikda yuz bergan qora bo'ron ofatida o'lganlar soni davomli oshmoqda. Qora bo'ron sababli Mozambikda 419 nafar, Zimbabveda 259 nafar, Moldovada bo'lsa 56 nafar kishining hayotidan ayrilganligi bildirildi. Izdash va qutqizish jamiyatining xodimlari Mozambik hukumatining chaqiriqiga ovoz qo'shib, Mozambikka ketdi. Eng yangi uchurlarga asoslanganda o'lganlar soni 700 dan oshgan.